Assalomu alaykum barchaga. Kapka Todam kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Sherzod akalar. Bu safar ozgina mod o'rnatishdi. Mod o'rnatish haqida video o'damiz. Mac bo'lib qolyapman ku. Hech qisi, umid qilamanki, yaxshidirsizlar, tinchdirsizlar. Do'stlarim va nihoyat hurmatli Kaizo safar 2 zborkasini tashladi faylini. Ana shuncha nima bo'lib yotibdi. Mana hamma xursand. Xullas, kommentariyalarda ham barnomalar yozib yotishibdi. Ba'zilar u aka tuzatib tashlang, men kira olmayapman, tudim deb yozib yotishibdi. Ko'pchilik masalan kira olmayotganlar ham bor rostdan. Xo'p, demak, bugun sizlarga ozgina shu haqida tushuncha berib o'taman. Qo'ldan kelgancha men ham juda aqlli emasman bu sohada. Demak, sizlarga hozir qanaqa qilib modni to'liq olish, ya'ni hech qanaqa kamchiliksiz olish. Chunki mendan juda ko'pchilik so'radi, aka tushunmayapman, men chala tashlabdi, Kaizo chala tashlabdi deb aytyapsizlar. Yo'q, chala tashlamagan, lekin qandaydir rostdan kamchilik bilan tashlagan bo'lsa kerakki, hammada ko'pchilikda muammo bo'lyapti. Ya'ni safir birda bo'lmagan muammo bo'lyapti. Demak, birinchi bob qanday qilib to'liq, chiroyli qilib olishni o'rgataman va keyin ustanovka qilishni qo'ldan kelgancha tushuntirib o'taman do'stlarim. Demak, birinchi bo'lib mana Kaizo tashlagan safir papkani mapga bossangiz, aylanib sketchat qo'yiladi. Undan keyin mishkan o'ng tarafi bosib save as yoki sahranit kak qilib bitta joyga sahranit qilib olamiz. Endi qaranglar, men o'zim ham mana bu meni kanalim, xuddi mana Kaizo tashlagan nima paytda ham bor, xuddi shuni bundoq qilib o'tkazib qo'yganman yoki men o'zimni versiyamni tashlab qo'yganman, safir 2 kapkatta odam deb qo'yganman, chunki ichida ba'zi bir juda ham muhim bo'lgan Kaizo qo'shmagan yoki kim yaratgan bo'lsa ham o'sha qo'shmagan modlar bor, masalan Iron Jetpacks degan mod bor. Holbuki u men kirib ko'rdim, qaytagi yo'q jetpack bor yoki yo'q, mexanizmda o'zini jetpacki bor xolos mod paketi ichida. Shuning uchun men jetpacket qo'shdim, juda ham chiroyli. Xo'p. Demak, xolasiz uni, xolasiz mana buni sketchat qilsak, bu ham xuddi tush tarzida sketchat qilib bitta papkaga sahranit qilib oling. Endi qani, mana mana sahranit qilib olganman, mana shu holatda sahranit qilib olganman. Aytaylik, mana bu ikkalasini yo'q deb hisoblang. Mana shu holatda mana bu safir Kaizonikidan olingan va mana bu men ozgina mod qo'shib, men nima qilib o'zgartirgan safir 2 farqi yo'q. Ikkalasi ham mana rar deb qo'ygan oxiriga. Demak, buni ochish uchun sizga RAR programmasi kerak. Agar RAR programmasi bo'lmasa, shunchaki ikkita bosib kirsangiz, qarang nima bu, nima turibdi, ko'ryapsizmi? Vashe tushunib bo'lmaydi. Nimaga 4 ta mod qani qolgani deyishingiz mumkin. O'zi 1 GB'dan oshib, mana qarang, 1.89 qani qolgani deb aytishingiz mumkin. Haqiqatan ham yo'q. Ana shu muammo. Demak, RAR programmasini WinRAR deyiladi. WinRAR programmasi. Mana ko'ryapsizlar, mana shu programma WinRAR programmasini skechat qilib ustanovka qilib olishingiz kerak. Endi u oson u, qiyin emas uni internetdan yoki qidirib ko'rib qanday skechat qilib ustanovka qiladi o'rganib olasiz. Demak, undan keyin uni tortib ustanovka qildingiz, ana endigi ishingiz ikki marta bosib kirish emas, shuna ustiga o'ng tarafini bosasiz, WinRAR'ga kelasiz va mana bu yerda extract to safir 2, ya'ni safir 2 degan papka yaratib shunga chiqargan degan buyruqni berasiz va mana bu papkani ichiga chiqarib beradi. Yoki manikini man tashlagandan nima qilayotgan bo'lsangiz ham xuddi shu, mana o'ng tarafini bosasiz, WinRAR qilasiz va extract to safir 2 kapkattada mana buni bu yerga chiqargan bo'ladi. Mana shunaqangi papka hosil bo'ladi. Bir xil, ya'ni ana endi kelgan ichiga kirsangiz, ana shuncha mod turibdi, ko'ryapsizmi? 4 ta emas, hammasi ko'rinadi. Esingizda qolsin, WinRAR zip emas, zip bilan emas, WinRAR bilan kiradi. Ko'pchilik, demak, ko'pchilikda bo'lgan muammo mana shu bo'lyapti. Shuning uchun Kaizoga ham murojaat qilishyapti, tuzatib tashlang deb, yoki men o'zimdan ham so'rayotganlar juda ko'p bo'layotgani uchun balki yordam tegar degan ma'noda anaqa qildim. Demak do'stlarim, keyingi ishimiz T-Launcher'ga kiramiz. T-Launcher'ga kirib turib, hozir endi boshqa yo'llari ham ko'p turib, men o'zim kirayotgan usulim shu. T-Launcher'ga kirib turib, mana bu yerda mana modpacks'ga kirib kirasizda, modpacks'ga bosasiz va mana bu yerda create yoki создать bor, mod paketi yarat deyapti. Shuni o'qib turib, o'zingiz mod paketingizni qo'yib olasiz, masalan, safir, nima deylik, safir kap katta odam deymizda. Forge turadi, mana forge yozib qo'yasiz va versiyaga 1.20.1 da tanlaymiz. 1.20.1 mana ko'rganlaringizdek. Undan keyin menimcha mana bu modlar chiqishmaydi. Nima bilan? Safir bilan. Shuning uchun mana bu o'rtadagi mod topib tashlaymiz, lekin Optifine qo'sh deyapti. Ha, menimcha Optifine qo'shib qo'yganimiz yaxshi, chunki shader payder qo'shmoqchi bo'lamiz. Shuning uchun Optifine mana, demak, eng tepa va eng pastdagi bitichga turaversin, o'rtadagini olmaymiz.
Demek create kılamız, yarat kılamız, yarat da mana kurganizde mana bir yerge nima qilib qo'ydi safir kapkattodan qo'ydi endi enter qilamiz. U demak sketchat qilib oladi, sketchat qilib keyin kirishni boshlaydi. Demak testga, test bo'lishiga hozir kirib ko'ramiz mana. Haqiqatan ham ishlayaptimi yo'qmi? Mana ikkita mod bor ichida deyapti. Bittasi Minecraft o'zi bo'ladi mana. Mods Minecraft o'zi i Forge bor ichida. Optifine'ni bilmayman qo'shdimmi yo'qmi, tudim sudim. Xullas, mana endi mods papkasi bor, ko'rdingizmi mana? Open Mods folder. Şuna kirganimizda mana versiyalar ichida Safir CapCut odam keyin mods papkasini ichida bor. Demak, mana bu yerdan bosib turib, mana shu papkani ochib, haligi qani edi mod papkamiz, mana bu, mana Kaizen tashlangani yoki mana tashlayib kirsangiz, mana bu ham turibdi buning ichida. Farq yo'q, hammasini Ctrl A qilamiz, hammasini belgilaymiz yoki mundoq qilib belgilasak ham bo'laveradi oxirigacha. Shunda tortib turib mana bu yerga tashlab qo'yamiz. Ish bitadi shu bilan, ha? Yoki mana bunday qilib nima desa bo'ladi? Mana quit game qilaylik. Mana bu tanlangan holatda mana papkaga bosamiz, Minecraft papkasiga kiradi. Versions turibdi yoki versiya bo'ladi, uni ichiga kirasiz. Ashuncha mana o'zi har xil versiyalar bor. Endi hozir biz ochganimiz mana bu Safir CapCut odam ichiga kiramiz. Mods bor, mods papkasining ichiga kiramiz. Ko'rib turganingizdek, ana endi narigi tarafdan Safir 2 yoki farqi yo'q qaysi bir bo'lsa ham mana shu hali chiqarib olgan modlaringizni hammasini tortib turib, shunaqa qilib tashlab qo'yamiz. Demak, tortib tashlayapti mana. Ozgina kutamiz. Buni yopib qo'ysak bo'ladi bemalol. Mana deyarli hamma mod tushdi ichiga. Hamma mod mana shu shaklda tushdi. Ana endi buni ham pastga nima qilib turib, mana Safir CapCut'dan enter game qilyapman. Hozir sinab ko'ramiz qani. Kamchilik bo'ladimi yo'qmi? Sraz mana o'yinga kirishni boshladi. Yana bitta muhim narsani aytishni unutibman. Hozir ko'rsatib o'taman. Hozir endi bu o'qib olsin oxirigacha. Mana ko'rib turganingizdek error berdi ko'rib turganingizdek. Xo'p, ko'rib turganingizdek error berdi. Demak, mod chiqishmayapti degan narsa paydo bo'ldi. Menimcha modsga kirib turib, haligi qanday versiya Safir CapCut odam mods file forge'midi? Forge top tashlaymiz. Forge adashmasam o'sha bitta ortiqcha modlar unchalik chiqishmayapti-da. Forge bo'lmas. Qatki ketdi hozir. O'rtoqlar mana va nihoyat kirdi. Muammo qayerda ekan? Muammo o'sha nimani o'chirib qo'yishimiz kerak ekan. Optifine degan yuklab oldik-ku, mana bu. Qo'shib sketchat qilib oldik. Shu Optifine kerak emas ekan, ya'ni modlar kirasiz. Mana men papkani tanlagan holatda modga kirasizda. Mana bu yoniq turgan modlar hammasi. Mana bu Optifine ham mana shu yashil holatda turgan edi. Mana shu xalaqit beryapti ekan. Buni o'chirib qo'yaveramiz, shunda o'chirib qo'yamiz va ko'rib turganingizdek hamma modlar mana yashil holatda turibdi. Ikkigan mana shu kirishga bosishdan oldin do'stlarim, mana bu nimaga bosamiz? Nima desa bo'ladi? Shu ikonkaga bosamiz, settingsga yoki ustanovkaga kiramiz va mana bu yerni ko'ryapsizmi mana? Mana bu yer, mana 32692 bu degani mana kompyuterimda 32692 megabayt deydimi? Megabayt anaqa bor. Bo'sh joy bor ana, operativka deyiladi. Demak, modlari og'ir bo'lgani uchun, katta bir nima bo'lgani uchun ba'zan kompyuteringiz ko'tarmasligi kirmayotgan bo'lishi mumkin va sababi shu operativka odatda ozgina beriladi. Menimcha T-launcherda bilmayman necha bo'ladi, shu kamroq bo'ladi-da xullas. Keyin qaraysiz, sizda qancha operativka bor? Kimdadir 16 bor, kimdadir 32, kimdadir 8 bor, kimdadir 4 bor. To'rlar bilmayman ko'taradimi yo'qmi, ishonchim komil emas. Necha bo'lsa ham xullas hammasini berib qo'ymayman aytgan. Masalan, mana shu 32000 berib qo'ymayman. Endi 16 juda ham menda o'zi katta bo'lgani uchun men sirozi 16000 berib qo'ya olganman mana bu yerga. Agar sizda 8 bo'lsa operativkangiz, siz 6 bering. Bir ikkita pas beravering. 16 bo'lsa operativkangiz, g'edita bir 12 bering. 4 operativkangiz bo'lsa, endi bilmadim, unda xudo biladi, uni kira olmasangiz ham kerak katta ehtimol bilan. Xullas shunaqa mana.
Mana shu yerdan demak ko'proq operativga berish kerak. O'zingizga qancha, o'zingizdan jicha pastroqni berib qo'yasiz, chunki o'zingizga ham boshqa ishlar qilgani operativga kerak, hammasini berib bo'lmaydi. Demak, berasiz mana shu yerda jicha ko'proq, keyin save qilib qo'yasiz, bo'ldi. Shuni endi o'yinga bosamiz. O'yin sanab-sanab kiradi modlarini, 200 nechta ham bir balo modlar bor ekan. Va yana bitta tushunmagan narsa, men o'zim tushunmadim to'g'risi. Hozir ko'ramiz. Shumidi? Da. Sana Minecraft kirib turib, versiya. Xullas mana bu yoqdan ko'rsating. Mana bu yoqdan ko'rsating. Kaizo tashlagan modlar ichida mana bunaqangi zip fayllar turibdi. Ya'ni xuddi shu modlar mana bu yerda turibdi o'zi, lekin zip faylda ham turibdi bu yoqda yonida. Bilmayman endi uni bilganlari bormi, bir kerak bormi bilmadim, lekin bular o'chirib tashladim. Men hech qanaqa muammo bo'lmadi, shu paytgacha yaxshi ishlagan. Buning bilan ishingiz bo'lmasa ham bo'laveradi. Ichida tursa sizga ziyoni tegmaydi, o'yinga kiraveradi. Prosta men o'zim o'chirib tashladim. Mana shu zip fayllarni o'chirib tashladim. Hop, mana bu kirib yotibdi. Hozir ko'ramiz. Ko'rib turganingiz mana tepada 16000 MB men bergan bo'sh joy va qarang qancha o'zi kirishdi o'zida yo'q qancha yeb qo'yapti, to'rmaydi yog'ida. Bo'ldi do'stlarim. Mana shunaqa gaplar. Single player qilamiz, mana o'zim o'ynayman. Davay, Mir. Mana o'zi nima qilsangiz qilib, bu yog'ini to'g'rilab, nomini qo'yib kiraverasiz-da. Mana do'stlarim, 100% Mir yaratildi va kiryapmiz. Olga davana kirdi. F11'de bassaya kötü de böyledi. Avaz kaynağı. Ben avazda uçurup koyayım. Çünmadım. Kötü avazda uçurup koyayım. Ben şikileyim. Dokularınız. Uçurma gelmem. Lekin demek kadar eşitilme yaptı. Hop. Avaz gidiyor. İyi. Ha böyle böyle. Ben nauşunu giyimge ulama gelmem. Siz geçtirletkendir. Ulas bana. Kirganizde bana şu ahvalda böyledi. Mana skinim nima ishlamadi tushunmadim. Yes, what's up with the skin? Ha, skin ishlamadi. Nimaga skin ishlamadi? Hop, demak nimagadir skin ishlamadi. Men o'zimda lekin ishlagan skin. Xullas rostdan ishlamadimi? Rostdan ishlamabdi. Xullas kitoblar beryapti. Tashab yuboramiz. Mana bu safir bo'ladi. Endi nimaga kirib ko'rsatdim? Ba'zanchi masalan birinchi kirganingizda mana bu yerda muammo bo'lmasligi mumkin. Sizda hamma narsa ko'rinib turibdi mana retseptlar. Ba'zan shu kirganingizda muammo bo'lib qoladi. Ya'ni hech nima ko'rinmay qoladi mana bu yerda. Qidirsangiz ham chiqmaydi. Shu holatda o'yindan chiqib, qaytadan kirib olasiz. Ha, o'yindan chiqib, qaytadan kirib olasiz. Xo'p, do'stlarim, demak mana shu bizning safir nimamiz, qanday o'rnatish, yana qanaqa muammo bo'lsa sizda, men qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Telefonga ko'pchilik so'rayapti, qanaqa qilib telefonga qiladi, to'g'ri so'z men bilmayman. Hali uni ko'ramiz. Demak, mana bu yerda men o'zim mana Safir 2, men o'zim yaratib olgan nima bor? Qarang, men bunda Teleskins deyapti-da, Teleskinni ishlatadigan nima turibdi? Demak, shu yonida mana bunaqangi nimasi bor, tanlasa yaxshi chiqadi mana Forge. 1.20 nimami, xullas bilmayman. Qarang, hozir. To'g'rilashga harakat qilaman. Safir qaysi biri edi? Kap katta odam. Bu yoqqa kiramiz. Teleskin and cape da. Mana buni ustanovka qilib qo'ysam. Ha? Qilib qo'ysam, Teleskin and cape qani kirarmikan? O'shanda nima bilan kirarmikan? Mana do'stlarim, haqiqatan modlarda error bermadi va kirdi va yes, mana. Skin ham ishlayapti. Muammo yo'q ko'rib turganlaringdek. Da mana bu ham ishlayapti. Men aytgan muammo bo'lmadi hozircha, lekin balki keyinchalik paydo bo'lib qolishi mumkin-da. Mana shu yerda hech narsa ko'rinmay qolishi mumkin. Asosiy menyuga chiqib, yana qaytadan kirib olasiz. Do'stlarim, demak, menimcha tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Umid qilamanki, sizlarga yordamim tegdi. Demak, bunaqa narsalar oddiy narsalarni biladiganlar ko'pdir, lekin ba'zilarga demak yordam tegsa men xursandman. Shu do'stlarim, rahmat, video yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'yasizlar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar, oilalaringiz tinch bo'lsin, keyin safar yana ko'rishamiz. Men nimani tashlab qo'ydim allaqachon, telegramga kiringlar, allaqachon meni tashlab qo'ydim, jetpackni nimasini, jetpackni o'zini ham modi bor, olib ichiga qo'shib olsangiz bo'ladi, muammo bo'lmaydi.
Şu dostlarım özüyle ihtiyat kılıyorlar. Keyin seferine görüşürüz. Keep duruyorlar. Bye bye.